Salonlikka fizika xosmanlari, siz bilan yana men Samarqand filial Registon o'quv markazi fizika fan o'qituvchisi Ilyos Norqulov. Bugun biz loyihamiz doirasida quyidagi misolni tahlil qilamiz. Abituriyentlarimiz orasida ko'p uchraydigan fizika fanidan ko'p keladigan nazariy savollarga qisqacha to'xtalib o'tamiz. Demak, bugun yarim o'tkazuvchilar o'zida ko'p uchraydigan savollarni tahlil qilamiz. Demak, o'zi jismlarning o'rta elektr tokini o'tkazish vositasiga ko'ra 3 turga ajratamiz. Metal, yarim o'tkazgich, dielektr. O'zida elektr tokini yaxshi o'tkazadigan moddalar biz bilamizki, metallar. Metallar o'zida elektr tokini juda yaxshi o'tkazadi. Dielektriklar esa deyarli o'zida elektr tokini o'tkazmaydi. Yarim o'tkazgich degani o'z nomidan aytib turibdi. Demak, o'tkazgich va dielektr orasidagi moddalar yarim o'tkazgich vositasini namoyon qiladi. Demak, ularning elektr tokini o'tkazishi bevosita solishtirma qarshiligiga bog'liq. Dielektrik moddalarning solishtirma qarshiligi juda katta bo'lganligi uchun o'zidan elektr tokini o'tkazmaydi. Dielektriklarga misol sifatida suvni misol qilib keltirishimiz mumkin. Toza distillangan suv o'zidan elektr tokini o'tkazmaydi. Demak, uning solishtirma qarshiligi juda katta ekan. Solishtirma qarshiligining qiymati 10 darajasi 10 dan 10 darajasi -10 oralig'ida bo'lar ekan. Albatta, uning koeffitsentlari bor, har xil moddalar uchun turlicha bo'ladi. Endi yarim o'tkazgichlarga qaraydigan bo'lsak, bu yarim o'tkazgichlar asosan Dmitriy Ivanovich Mendeleyev darajalarida joylashgan 3-chi, 4-chi hamda 5-chi guruh elementlaridan almashtirish natijasida hosil qilinadi. Ular orasida 12 element shunday xossaga ega, ya'ni o'zida elektr tokini o'tkazadi. Biz birinchi bo'lib 4-chi guruh elementlari bilan tanishamiz. 4-chi guruh elementlaridan kremniy, germaniy, davriy jadvalda biz bilamizki, kimyodan element nechinchi guruhda joylashsa, uning tashqi qavatida shuncha elektroni bo'ladi. Ya'ni jismlarning o'zidan elektr tokini o'tkazishi bevosita ularning elektronlar soniga bog'liq, ya'ni tashqi qavatida elektronlar soniga bog'liq. 4-chi guruh elementlari kremniy, germaniyning ham tashqi tarafida, demak, 4-tadan elektroni bor. Birinchi holatda o'tkazgich, ya'ni material to'lig'icha 4-chi guruh elementidan tayyorlangan bo'lsin, ya'ni kremniy atomdan. Agar o'tkazgich faqat kremniy atomdan tashkil topgan bo'lsa, uning atomlarining joylashishini bevosita bu rasmda ko'rsatganmiz. Kremniy tashqarida 4 elektroni bor, boshqa bir kremniy atomi bilan shu elektronlari yordamida kimyoviy bog' hosil qilib turib birlashadi. Natijada kremniy o'tkazgich, kremniydan tayyorlangan o'tkazgich hosil bo'ladi. Bu hosil bo'lgan bog' kimyoda biz bilamizki, juft elektronlari hisobidan hosil bo'ladigan bog' kovalent bog' hosil bo'ladi. Kovalent bog' demak, juda past temperaturalarda sof yarim o'tkazgichlar o'zidan elektr tokini o'tkazmaydi. U qachon o'zidan elektr tokini o'tkazadi degan savolni qo'yadigan bo'lsa, elektr magnit maydon yoki harorat ta'sir ettirganimizda o'tkazgichdagi elektronlar manbaga olingan deylik, manbaning musbat qutbi hamda manfiy qutbi kremniy atomi joylashtirilganida o'tkazgich harorat maydon ta'sir ettirganimizda uning juft elektronlar hisobidan hosil bo'lgan bog'ni elektron tark etishi natijasida uning joyi bo'sh qoladi. Hosil bo'lgan bo'sh joy kavak yoki vakant deb nomlanadi, ya'ni bo'sh o'rin kavak deb nomlanar ekan. O'sha elektron o'z joyini tashlab ketgandan keyin bu hosil bo'lgan kavakning zaryadi musbat bo'lib qoladi. Endi xuddi shunday boshqa bir elektron ham o'zining joyini tark etadi, natijada bu elektron boshqa bir kavakga borib joylashadi, natijada o'tkazuvchanlik hosil bo'ladi. Bu o'tkazuvchanlik sof yarim o'tkazgich uchun o'rinli bo'ladi. Bu o'tkazuvchanlikning nomi xususiy o'tkazuvchanlik. Demak, 4-chi guruh elementlari ham o'zidan elektr tokini o'tkazadi. Qachonki harorat yoki maydon ta'sir ettirganimizda elektronlar bog'ni uzib erkin elektronga aylanadi, ya'ni valent elektronga aylanadi. Natijada sof yarim o'tkazgichlar ham o'zidan elektr tokini o'tkazadi. Demak, unda
hosil bo'layotgan elektronlar bilan kvadratning soni teng bo'ladi. Masalan, men bu yerda bitta elektron o'zining joyini tark etsa, hosil bo'lgan kvadratlar soni ham bittaga teng bo'ladi. Demak, i elektron teng i kvadratga. Bu yerda i deb belgilayapmiz to'r kuchini. Demak, i umumiy to'r kuchi kvadrat va elektronlarning to'plarining yig'indisiga teng bo'ladi. Ikkalasi teng bo'lganligi uchun ikkita i kvadrat yoki ikkita i elektron ko'rinishida ham yozishimiz mumkin buni. Endi qaraymiz. O'tkazgich faqat 4-guruh elementlaridan emas, balki unga qo'shimcha kiritma kiritish natijasida hosil bo'layotgan qandaydir materialdan hosil bo'layotgan o'tkazgichni ko'rib chiqamiz. Masalan, B holatimizda, ya'ni B rasmda tasvirlangan 4-guruh elementiga 5-guruh elementini qo'shganimizda 4-guruh elementi da trenin va germaniy mavjud edi. 5-guruh elementlarimizda fosfor, mishyak, men aytdim, element nechinchi guruhda joylashgan bo'lsa, tashqi qavatda shuncha elektron bo'ladi. Demak, o'zidan elektr to'kin o'tkazishi bevosita elektronlar soniga bog'liq. Demak, 4-guruhga kiritayapman 5-guruh elementini, ya'ni kremniyga kiritma sifatida kiritayapman fosforni. Kremniyning tashqi qavatida 4 elektroni bor, 4 elektronlari bizda valent elektronlar hisoblanadi, ya'ni o'zida elektr to'kin o'tkazishda muhim ahamiyat kasb etadi. Fosfor esa 5-guruh elementi bo'lganligi uchun uning tashqi qavatida 5 elektroni bor. Kremniyning 4 elektroni bilan fosforning 4 elektroni juft elektronlari hisobidan bog' hosil qiladi, lekin fosforning bitta qo'lida qolgan elektron bo'sh qolib ketganligi uchun bunda elektronlar soni ortib ketyapti. Natijada hosil bo'lgan o'tkazuvchanlik donor degani, biz bilamizki, tarjima qiladigan bo'lsak, biologiyada ko'p ishlatiladi. Beruvchi degan ma'noni anglatadi. Donorda N harfi bor. Demak, negativ degan so'zdan olingan bo'lib, negativ degani bu manfiy degani. Mana manfiy ishorasi qo'yilgan, hosil bo'lgan o'tkazuvchanlik N tipli o'tkazuvchanlik asosiy to'pni elektronlar tashiydi. Ya'ni elektronlar miqdori ko'p bo'lganligi uchun N-tipli o'tkazuvchanlik yoki elektron o'tkazuvchanlik ham deb nomlashimiz mumkin. Umumiy to'p teng bo'ladi. Asosiy to'pni elektronlar tashiganligi uchun umumiy to'p elektronlarning to'piga teng bo'ladi. Demak, bu yerda hosil bo'layotgan kvadratlar soni elektronlar sonidan ancha kam bo'ladi. Men bu yerda faqat o'tkazgichning qandaydir qismini tasvirlaganman. Bu yerda faqat bitta fosfor atomi emas, bir nechta fosfor atomi kiritilgan bo'ladi odatda o'tkazgichda. Endi keyingi rasmga qaraymiz. Demak, D rasmda 3-guruh elementiga kiritma kremniyda, ya'ni 4-guruh elementiga kiritma sifatida kiritayapmiz 3-guruh elementini. 3-guruh elementlariga qaraydigan bo'lsak, 3-guruhda joylashgan elementlar galliy, indiy. Demak, ularning tashqi qavatida 3 elektroni mavjud, ya'ni 3 elektron unda to'p o'tkazishga bevosita ta'sir ko'rsatadi, bog'liq. Ya'ni endi mana kremniy atomlari joylashgan fazoda joylashuv tartibi ko'rsatilgan, kiritma sifatida 3-guruh elementi indiyni kiritayapmiz. Kremniyning tashqi qavatida 4 elektroni bor, lekin mana bu indiyda 3 elektron bo'lgani uchun kremniyning 4 elektroni bilan 3 elektroni bog' hosil qiladi indiyning. Mana 1 elektron, 2 elektron, 3 elektroni bog' hosil qilyapti, lekin kremniyning bitta qo'li bo'sh qolib ketyapti. Natijada bu yerda kvadratlar soni ortib ketyapti. Bu hosil bo'lgan o'tkazuvchanlik akseptor o'tkazuvchanlik, akseptor tarjimasi oluvchi degan ma'noni bildiradi. Demak, P harfi bor, hosil bo'lgan o'tkazuvchanlik P tipli. Bu o'zi pozitiv degan so'zdan olingan bo'lib, ya'ni musbat o'tkazuvchanlik. Unda asosiy to'pni tashiydi kvadratlar. Kvadratlar umumiy to'pni tashigani uchun kvadratlar umumiy to'pni tashiyapti, u elektronlar sonidan ancha ko'p bo'ladi. Demak, bu yarim o'tkazgichlar mavzusi bo'yicha kelishi mumkin bo'lgan nazariy savollar haqida qisqacha ma'lumot edi. E'tiboringiz uchun rahmat.